Oilada erkak kishi ulug'lanmagungacha u oila uzoqqa bormaydi. Mana shuni ayollar yaxshi bilib olsin. Qaysi oila muammo bo'layotgan bo'lsa, ajrim yoqasiga kelgan bo'lsa, biling, o'sha uyda erkak kishi ulug'lanmagan. Erkak kishini haqqi o'z o'rniga qo'yilmagan. Bu qanaqa haq? Mehr muhabbat boshqa bas. Tom ma'noda erkak deb qaralmagan o'sha erkakka. Erkak o'zi ham erkak bo'lishi kerak qizim, to'g'rimi? Yo'q, to'g'ri. Hezalak bo'lsa ham u erkakda, aka. Er deb qo'ygan, Xudo aytgan. Chunki nikohiga olayotganda qabul qildim degan. Ayol kishi baxshida qildim. Bo'ldi, mana shu yerda his qilsin. Ayol kishi nima deganiga qarasin. Baxshida qildim deyadi. Bo'ldi, topshir o'ziga. Erkak kam pul topadimi? Qarzga kirib ketganmi? Yomon yo'lga kirib ketyaptimi? Sen Xudodan so'ra. Chunki u seni qabul qilgan. Tushundingizlar nima demoqchiligimni? Nima bo'lgan taqdirda ham erkak kishi ulug'lanmadimi, erkak o'rniga qo'yilmadimi, u oila uzoqqa bormaydi. Bormagan ham, bundan keyin ham ajrimlarda hammasini mana shuncha qilib sababiyatini to'plasangiz ham, xulosa o'rnida bitta gap chiqadi. Erkak kishi ulug'lanmagan.